Xitoyda ishlab chiqarilgan ajoyib bo'lgan gigant спальный garniturimiz yana sotuvga kelgan. Buni kattaligiga qarang, размер i 3,25 ga 2,5, 6 eshikli qilib ishlab chiqarilgan. Tagida uchtadan tortmasi mavjud. Holatlari juda ham zo'r holat turibdi. Ichlariga qarang, hammasini ichi shunaqachin полка lik, вешалка lik holatda turibdi. Komplektimizda o'zini ikkita тумбочка si bor, uchtadan tortmasi mavjud. Holatlari juda ham zo'r holat turibdi. Kravatimizni bosh tarafiga bitta e'tibor qarating. Juda ham baquvvat qilib ishlab chiqarilgan. Buni qalinligiga qarang, ranglari hammasi juda ham zo'r holatda. Matrasi yangi ортопедический ХБ matras tashalgan. Kravatimiz oyoq taraflari ham juda ham ajoyib holat turibdi. Размер i 2,20 ga 2,10. Komplektimizni o'zini komodchasi, komodchasi ham juda ham ajoyib holatda, juda ham baquvvat qilib ishlab chiqarilgan. Chaspaklar ochilib yopilishlari hammasi ideal holat turibdi. Ushbu спальный garniturimiz yoqqan bo'lsa, pastda telefon nomeri yozilgan. Ushbu raqamlarga telefon qilib narxini bila olishingiz mumkin. Narxi juda ham arzon narxlarda va bizni videomizga bitta layk bosinglar, kanalimizga obuna bo'lsanglar, bulardan ham zo'r mebellarni olib chiqishga harakat qilamiz.